Kitob bilim manbaidir. Bilimga chanqoq kitob o'qishni sevadigan avlod kelajak umidlaridir. Respublika bolalar kutubxonasi kitobsevar bolajonlarning sevimli maskanlaridan biriga aylanib ulgurdi. Bu yerda har bir o'quvchi didiga mos kitobni albatta topa oladi. Kutubxonada 3000 dan ortiq kitoblar bor ekan. Xohlagan o'quvchilar xohishiga qarab kelib kitob o'qishi mumkin ekan. Bu kutubxonani har xil badiiy asarda koreys tili, ingliz tili, rus tili, keyin chet tili adabiyotli har xil adiblar yozgan kitoblari bor ekan, ko'p ekan. Xohishiga qarab xolisi mashta o'qisa ham ularga, xolisi uyda olib ketib o'qisa ham ularga 10 kunga berilar ekan. Agar kitob o'qimasangiz, yana kelib cho'zdirishi mumkin ekan, 7 kunga yana cho'zib berishar ekan. Tarixiy binoda joylashgan yangi qiyofa kasb etgan ziyo muassasasi toshkentliklar yaxshi eslaydigan o'tgan asrning 60-yillarda tashkil etilgan bolalar kutubxonasidir. Ushbu tarixiy bino 1880-yillarda qurilgan. Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tashabbusi bilan amalga oshirilgan rekonstruksiya va ta'mirlash ishlaridan so'ng 2023-yilning avgust oyida o'z faoliyatini tikladi. Здесь очень большой выбор книг. Можно выбрать любую книгу для любого возраста. Детям, ребенку очень нравится. Мы часто ходим в эту библиотеку, читаем. Очень удобно. Сделаны посадочные места, где можно читать, отдыхать. Вежливые сотрудники всегда подскажут, покажут, где что найти. Ushbu kutubxona 6 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan yosh kitobxonlarning qiziqishlarini qamrab oluvchi keng kitob fondiga ega. Maktab o'quvchilari istalgan vaqtda tashrif buyurib, kompyuterda zamonaviy dasturlardan bemalol foydalangan holda mustaqil ishlarni bajarishlari mumkin. Bu kitobxona juda ham shinam, barcha kitoblar mavjud. Bu yerda endi a'zo bo'lib, keyingi safarlarda kitob mutolaa qilish, dars qilish uchun ham albatta kelib turamiz. Hammasi bilan tanishtirib chiqishdi. Menga buni atmosferasi juda ham yoqdi. Bu yerda o'sha kompyuter bo'yicha Wi-Fi zonalar, turli xil darslar o'tilishi, har xil kitoblarni uyga olib ketish mumkinligi haqida tanishtirib chiqdilar. Taassurotlarim juda ham ajoyib. Yana kelib turaman ko'proq. Kutubxonada musiqa san'at mashg'ulotlari, turli mavzulardagi to'garaklar tashkil qilindi. Kutubxona maydonida mahorat darslari uchun transformer zali, ovoz yozish studiyasi, bolalar va o'smirlar rivojlanishlari uchun ko'plab boshqa imkoniyatlar bor. Bu kutubxonaga birinchi tashrif buyurishimiz, internet orqali xabar topib, ko'rib, mana bugun tashrif buyurdik. Oilaviy kutubxona baribir ham xalqning ma'naviyati uchun juda katta hissa qo'shadi. Aynan ataylab olib keldim o'g'limni kitobga bo'lgan muhabbati oshsin, kutubxona muhiti bilan tanishsin degan ma'noda. Taassurotimiz juda ham ajoyib. Kutubxonaga avtobus biriktirilgan bo'lib, barcha maktab yoshidagi bolalarga mutlaqo bepul xizmat ko'rsatadi. Ekskursiyaga har kuni ikkita maktab o'quvchilari Xalq ta'limi vazirligi orqali navbat olib tashrif buyuradilar. Zarur imkoniyat va zaxiralarini taqdim etgan xalqaro darajadagi zamonaviy respublika bolalar kutubxonasi telefon o'yinlaridan boshini ko'tara olmayotgan zamonaviy avlodga ham albatta ma'qul keladi.